Assalomu alaykum, Instagram xalqi. Срочно kirdim, срочно Instagramga kirdim. Buguncha dam olaman degandim Instagramdan. Lekin ammo mana bemaza rejissyorni intervyusini ko'rib, давления larim miyalarimga chiqib ketdi. Ahad Qayum, senga quta bormi? Senga quta bor ekanmi, блядь, долбоёб. Seni ko'tingdagi po'qlaringni aytib beraymi? Star House reklama qilib yotibsan, hech kimga kadastr chiqmayapti. 16 yoshda mashinaga o'tirgizib qo'yib Sabrinani urib yubording, yaqinda operatsiyasi bo'ldi, qochib yurding, блядь, долбоёб. Endi bu yerda quta bormi senga? Quta bormi bemaza bemaza qo'ndi urug'i ko'p deb, блядь. Abbos o'rtog'ingligini bilamiz. Hozir mana shu rasm qo'yib qo'yaman. Endi iltimos qilsa yugurib kelib, "Ey долбоёб, sen ko'rmadingmi u qizni oldiga kirib nimaga intervyu olmading, ебан?" Bu ko'tvatda ikki tomonni ham eshitish kerak. Ana Abbos kartoshkachi, наверное, iltimos qildi shekilli, потому что ikkalasi o'rtoq. Iltimos qildi shekilli, yugurib kelibdi anaqaga, больница ga. Bo'ldi ukam, biz yordam beramiz, bo'ldi. Saunada 16 yoshlilarni klipga olib chiqaman deb sikib yuramiz-u billa. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bu joylarda men yordam beraman. Kim bu gap? Bir bemaza intervyuing ko'ngillarim aynib ketdi oxirigacha. Ano doktor jurnalistlardan, kameradan qochib yurgan odam qanday rozi bo'lib qoldi senga kameraga tushishga? Блядь, kun uz keldi, qalampir keldi, chiqmasdan qochib yuruvdi-yu, qandoqdan rozi bo'lib qoldi. Shunday bilinib qopti, блядь, подставной intervyuligini. Ебан, kirib ko'r, nimaga dokumentlarini tekshirmang, dokumentingizni hozir ko'rsating, diplomlaringizni hozir ko'rsating demading. U vrach ginekolog-ku, qolgani зубной lar-ku. Долбоёб, kommentariyni o'chirib qo'yibsan. Men maza qilib so'kib yozmoqchi edim. Ебан, тупорылый, qorni katta гандон, shunaqa ishonasan ekan shu doktorlarga qoningni oldir. Aptini qara baqaloq. Vrachni ahvolini usti-boshini qara, блядь. Главврач ni usti-boshini qara. Ney, главврач ing haqqoniy ekan, прям hammasi haqqoniy, haqqoniy deb qayta-qayta gapiryapsan. Nimaga aktrisalik qilib o'zini o'likka solvolyapti? Ay yuragim deb nima aktrisalik qilyapti? Ahad Qayum, oxirgi situatsiyalardan keyin seni itam уважать qilmaydi O'zbekistonda. Всё. 16 yoshlilarni aldab seni klipga olib chiqaman, yur, yur, klipga olib chiqaman, yur, yur deb hammani ota-onasini aldab qizingizni звезда qilaman deb saunalarga olib borayotganingni hamma biladi. Xonzada Star House direktori bilan billa bu direktorni ham qo'shib olding endi. Гандон, блядь, nech pul berishdi senga? Bekorga aytmaydi, bemaza qovunda urug'i ko'p. Kartoshkachi гандон sikivording hammaga iltimos qilaverib, ana Abbos ko't. Abbos ko't sikivording уже hammaga iltimos qilib, meni maqtab chiqinglar. Meni bir narsa qilinglar. Qo'lingdan kelmayapti kartoshka. Antoshka, Antoshka, пойдем копать картошку, sikivording уже. Hammani sikivording yalinib. Iltimos meni maqtab chiqinglar deb. Ahad Qayumiyni qo'lidan qo'toqni ish kelmaydi, потому что ko'ti po'q uni. Ko'ti po'q. Star House'da 300 ta, 400 ta, bir 500 ta odamni anaqasi chiqqani yo'q kadastri. Sabrinani operatsiyasida qochib ketdi, chet elga qochib ketdi. Ozdopani orqasiga yashinib oldi. Endi bunisi bir bemaza bir qayt bitta gapni qaytaraveradi, bitta gapni. Ha, гандон haqqoniy intervyu qilyapsan ekan. Kokosh o'sha yerda yotibdi. Haqqoniy intervyu qilyapsan ekan, o'sha kokoshni oldiga kir, kokoshni oldiga kirib suhbat qil, qornini ochtir doktorlarga. Hech kimga ochtirmayapti. Nimaga kokoshga выписка bermayapti? Этот mana kecha kokosh bilan gaplashdim, klinika yopiq, ovqat ham olib kelib bermayapti dedi. Kecha kechqurun gaplashdim, klinikani mana hamma dokumenti to'g'ri ekan, nima печать i tiqib ketishdi klinikani. Yopishtirib ketishdi, mumkin emas deb. Ishlash mumkin emas deb yopib ketishdi klinikani. Kokosh o'zi yakka qolib ketgan, ovqat olib kirishmayapti deydi. Hech kim mendan xabar olmayapti. Выписка ham bermayapti. История болезни bermayapti, men ketay desam deyapti. Qo'toqqa yolg'on gapirasanmi xalqqa? Ahad Qayum yopib ketdi-ku больница ni. Tekshirib ketib yopib ketishdi-yu, антисанитария deb. Ha, урод, qo'rqmaysanmi xalq qarg'ishdan? Ahad Qayyum, sen, блядь, bir kun avariya bo'lib aminga kirib ketasan. Iflos, ano этот Star House'da ofisida ano qanchiq bilan yashashingni bilamiz, Sitora bilan. Yaqinda Sabrinani urib ketgan aktrisa bilan yashashingni bilamiz. Hamma biladi uni. 16 yoshli bilan yashab yurishingni. 16 yoshlikda hamma reklamaga tiqyapsan. Seni nimaga этот малолетка larni ishlatayotganga qamamayaptikin Ahad Qayum? Bilamiz, pulini sen olgansan. Mana ozda intervyu berdi-yu. Senga bergan pulini sen olgansan u qizni. Значит, voyaga yetmayotganlarni ishlatib yuribsan ekanda. Hali Sabrina borsin, sudma-sud sen ko'tni ko'tiga sikadi, qarab turgin. Hali u дело Sabrinani kutib turishdi, Ozdopa ham, boshqasi ham. U situatsiyada Ozdopani orqasiga yashinib olding pul. Biz artistlar pul to'plab Sabrinaga to'plab bersang, гандон. Sabrinaga to'plab ber, kartasi blok bo'lib qolibdi. Puli yo'q, hozir qiynalib o'tiribdi. Sabrinaga to'plab ber, haromi. Va biz artistlar qarab turmaymiz, pul kerak bo'lsa to'plab beramiz. To'plab ber Sabrinaga. Sendaqa haromxo'rlarni deb Ahad Qayum. Ikkita odam bir umrga invalid bo'lib qoldi. Bittasi Sabrina, bittasi Kokosh. Bilasanmi, qanchadan keyin bitadi? Bilasanmi abdominoplastikani chirishi? Блять, гандон, nekroz degani doktorda ошибка si bilan bo'ladi, boshqa narsa bilan bo'lmaydi. Nekroz только doktorda тупой ligidan bo'ladi, xolos. Boshqa bu yerda fakt yo'q. Fakt, qanaqa fakt izlayapsan? Asha Abbos ko't iltimos qildi, kelib intervyu olyapsanmi? Haromi? Ey, bu nekroz только doktorda ошибка si bilan nima тупой san, блядь, гандон? Sabrinani invalid qilib qo'yding, endi bu yoqqa o'tdingmi? To'g'risini aytish kerak, ertaga kimdir baribir chiqadida bu narsa bo'yicha. 180 gradusga o'zgarib ketdi. Kokosh yaxshi bo'lib ketishi kerak. 24 kam 3000ga yaqin ayollar. O'zingiz ham muloqotda bo'lgansiz, qizimiz pretenziya qilmaganida. Yana to'polon qilishyapti. Endi Tekshirish o'tkazishi mumkin, ya'ni bo'lib ketdi. Man to'g'risini aytsam, internetda chiqayotgan ma'lumotlarga ishonmayman. Endi bitta narsa aniq, qizimiz endi shu yerda davolanyapti. Qanaqa ahvolda, keyingi ahvoli bo'yicha baribir rasmiy ma'lumot kerak, chunki ichki ishlar tomonidan, mana shu klinika tomonidan baribir, chunki man bilmaymanda, chunki hozir gapirayotgan odamlar kimdirdan eshitgan narsasi, eshitmagan narsalari, o'zini shaxsiy xusumati uchun ham gapiraveradigan odamlar deb o'ylaymanda. Shu uchun endi mana shu klinikani faoliyati davomida siz necha yillik tajribaga ega bo'lasiz? Xudo xohlasa, 24 yillik tajribaga 24 yillik tajribaga egasiz. Klinika faoliyati davomida bemorlar tomonidan noroziliklar qay darajada bo'lgan? Faqat to'g'risini aytish kerak, ertaga kimdir baribir chiqadida bu narsa bo'yichada. Ha, endi agar norozilikchilik yoki asorat, o'lim holatlari deydigan bo'lsak, o'lim holatlari bo'lmagan. Bo'lmagan, a? Asorat sifatida ikkilamchi jarohat bitish ehtimoli hamma klinikada, любой davlat muassasasida bor. Bunaqa holatda sanoqli bitta ikkita bo'lgan bo'lishi.